Assalomu alaykum. Darsimizni boshlaymiz. Lekin men mana bu joyda o'zgartirish kiritganimda assalomu alaykum o'rniga aytaylik hello, xush kelibsiz so'zini o'rniga esa welcome deb yozdim. Ochganimda bu joyda yangilanmaydi, ko'rishingiz mumkin. Buni yangilashlik uchun mana bu joyga kelib, tugmani bosishimiz yoki Ctrl R tugmalarini bosishimiz kerak klaviaturadan. Keyin yangilanadi. Biz bu ishni ha deb qilavermaslik uchun bitta extension o'rnatamiz. Extensionlar mana shunaqangi foydali maqsadlarda kerak bo'ladi. VSCode kod muharririda mana kiramiz mana bu qismga, sidebar qismidagi mana bu extensions bo'limiga kiramiz yoki Ctrl Shift X tugmalarini bosamiz. Bosganimizdan keyin yoki ochganimizdan keyin buni mana bu joyda qidirish qismi chiqadi. Bu joyda ba'zi bir foydali extensionlar bor, o'rnatib olishingizni tavsiya qilaman. Va shulardan birinchisi live server hisoblanadi. Live server. Read weekday tomonidan ishlab chiqilgan. Ustiga bosamiz. Bu joyda sizda install tugmasi bo'ladi. O'rnatib olamiz va HTML faylimizni ichiga kirib, sichqonchamizni o'ng tomonini bosib, open with live server tugmasini bosamiz. Va endi biz o'zgartirish qilamiz. Misol uchun hello ni o'rniga assalomu alaykum. Welcome ni o'rniga bo'lsa xush kelibsiz. Siz kodni yozayotgan vaqtingizda avtomatik tarzda bu joyda natija yangilangan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Va mana bu joyda live server, ya'ni jonli server paydo bo'lgan bo'ladi kompyuteringizda va bu juda ham ajoyib. Ya'ni siz ishingizni ancha osonlashtiradi. Shunday extensionlardan yana bittasi bu auto rename tagi hisoblanadi. Mana auto rename tagi buni o'rnatasiz. Misol uchun body tagini men o'zgartiryapman. Misol uchun a deb turib o'zgartirsam, pastki qismi o'zgarmasdan qolib ketadi. Mana bu extension yordamida esa buni o'rnatganimizdan keyin pastki qismini ham avtomatik tarzda o'zgartirib beradi. Pastiga tushib kodimizni o'ylab ko'ring, 2000 qator kod bor. 2000 qator pastga tushib o'zgartirishimiz shart emas. Ya'ni avtomatik o'zgaradi. Bunga ishonch hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Auto close tag mana bu ham foydali extension. Misol uchun biz a degan tag ochdik. Ochishimiz bilan mana yopilish tagini ham agar bo'lsa yopib beradi HTML da. Bu juda ham foydali extension. Xo'p, bundan tashqari mana auto complete tag degan extension bor. Bu extension avvalgilariga o'xshagan foydali. Qanaqasiga desangiz, misol uchun men yozyapman. Script deb yozayotgan vaqtimda mana ko'rishingiz mumkin. Script deb menga ko'rsatib turadi. Script degan kodni yozyapsizmi deb turib menga ko'rsatib turadi. Bitta bosaman, yakunlab beradi. Men buni yakunlash qismini bosganimdan keyin avtomatik tarzda mana bu extension ishlashni boshlaydi. O'zgartirganimda esa mana bu. Misol uchun style deb yozsam, auto rename tag ishlaydi. Kodni yozayotganingizda avtomatik sizga yordam beradigan extensionlar hisoblanadi. Bularni o'rnatib olishni tavsiya qilaman, chunki bular juda ham qo'shimcha imkoniyatlarni kiritib beradi. Menda bulardan juda ham ko'plari o'rnatilgan. Yo'q, bular internetdagi extensionlar ekan. Bu joyda mana men email deb turib install deb bosaman. Bu meni barcha o'rnatgan extensionlarim chiqadi bu joyda. Juda ham ko'p. Sizga tavsiya qiladiganlarimni shunchaki sanab o'tib ketaman. Misol uchun material icon sim. Mana shu. Buni o'rnatganingizdan keyin mana bu joydagi iconlaringiz va mana fayllarni mana ko'ryapsiz. HTML belgisi chiqib turibdi. Mana bu joyda Javascript belgisi, mana bu joyda CSS belgisi chiqib turibdi, ya'ni logotipi. Mana shu fayllarni oldida mana shunaqangi belgilarni qo'shib beradi mana shu extension. Bundan tashqari material theme bor. Material mavzusi, ya'ni VSCode dasturingizni yanada ham chiroyli qilib beradi dizaynini. Tavsiya qilinishi mumkin bo'lganlari mana split HTML attributes, view, react, angular va boshqa. Mana shuni tavsiya qilishim mumkin. Bundan tashqari to do tree degan qismi bor va to do highlight degan ikkita extensionimiz bor. Bularni ham vaqt kelsa aytib o'tib ketamiz darslarimiz davomida. Bundan tashqari foydali extensionlarimiz, sizga hozir foydali bo'lishi mumkin bo'lgan extensionlarimiz mavjud. Misol o'rnatib oling mana live SAS compiler, ya'ni bu SAS fayllaringizni yoki CSS fayllaringizni avtomatik tarzda CSS ga aylantirib beradi.
Bu juda ham qulay. Ozgina CSS kodi yozish bilan, ya'ni SAS kodi yozish bilan siz bir qancha CSS kodlarini yozishni oldini olasiz. Bu juda ham bir foydali extension. Bundan tashqari, mana IntelliCode va IntelliCode API Usage Examples degan mana bu ikkita extensionlarimiz bor. Bu Microsoft kompaniyasi, ya'ni VSCode dasturini ishlab chiqargan kompaniyani o'zi tomonidan tavsiya qilingan va ishlab chiqilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, siz bitta kod yozganingizdan keyin avtomatik tarzda sizni kodlaringizni o'rganib boradi va sizga tavsiyalar berib boradi. Bu kodda aytyapsizmi, u kodda aytyapsizmi deb, ba'zida kerak bo'lsa to'g'rilab ham qo'yadi. Sizni ko'p qilgan ishlaringizga qarab turib. Bundan tashqari tavsiya qilishim mumkin Git History. Xo'sh, yana nimalarda? CSS auto prefix, CSS peak. Mana misol uchun CSS peakni oladigan bo'lsak, HTML faylida yurganimizda mana klasslar va idlarga duch kelamiz. Bu qayerda bu klassni ishlatdimikin desangiz, mana ustiga sichqonchani olib kelib bosganingizda qaysi faylda qanday ishlatganingizni ko'rsatib beradi va ustiga bossangiz aynan o'sha joyga olib borib qo'yadi CSS faylini. Bookmarks bor. Kodlaringiz ichida belgilar qo'yib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha faylda ichida mana shu joyda o'zgartirish kerak bo'lgan joy bor deb yozib ketadigan bo'lsangiz, o'sha joyni ko'rsatib turadi bu. Keyinchalik qulaygina topib olishingiz mumkin bo'ladi. Va mana shular. Endi extensionlar haqidagi suhbatimiz ko'payib ketmasligi uchun bularni yopaman. Mana bu ko'rib turganingiz bold settings, ya'ni manage tugmasiga bosamiz va bu joyda ko'rishingiz mumkin color sim va file icon sim. Color sim degani bu sizni mana shu VSCodingizni dizayni. Misol uchun men material sim ocean high contrast mana shu temadan foydalanaman, ya'ni mavzudan foydalanaman, ko'rinishdan, ya'ni o'zbek tilida aytadigan bo'lsak. O'rnatib olishingiz mumkin va istaganingizcha ularni ishlatishingiz mumkin. Shaxsan menga bularda hech biri yoqmagan. Faqatgina sim ocean high contrast mana shu mavzu menga yoqqan, qandaydir ko'zga ham qulay va charchatmaydi. Anchadan beri ishlataman. Birorta noqulaylik sezdirmagan. Bundan tashqari yana shu joyga bosib file icon sim mana bu tugmani bosganingizda mana bu joyda o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni fayllarning ikonkalarini ko'rinishini o'zgartirishingiz mumkin. Bu joyda men material icon sim deb tanlab qo'yganman. Mana ko'rishingiz mumkin, har xil bo'lib o'zgaradi. Har kim o'ziga ma'qulini tanlab olishi mumkin bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Turli xil. Shaxsan menga material icon sim yoqadi. Shuning uchun shuni ishlatib qo'ya qolaman. Va mana shu extensionlarimiz shunaqangi foydali imkoniyatlar qo'shib beradi bizga.